Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilar. Mana bugun Samarqand shaharida sutli echkilarimiz, zotdor echkilarimiz. Bu narxi nechi pul? Buni narxi 3 million. Narxi 3 million. Bu taka, ha? Takacha. Bu takacha, mana ko'rib turganlaringizdek takacha. Narigi ona balachi? Ona bala 5 5,5 millionmi? Hali egasi. 5,5 million ona bala. Mana aziz do'stlar, telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Kimga kerak bo'lsa, mana shunday echkilar, zotdor echkilar bemalol murojaat qilaverasizlar. Yana uylarida ham bor. Hozir biz bozordamiz. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek mana shunday zotdor echkilarimiz. Mana. Manzil qayda edi? Samarqand shahar. Samarqand shaharida. Ekranda telefon nomerlar yozib qoldiramiz. Aziz do'stlar. Buni zoti qanaqa? Zoti Poyezdlik. zoti zanin. Заводской shoxi yo'q a buni. Ha, tug'ma, tug'ma. Buni hozir qochirishga bo'ladimi bu? Bo'ladi, bo'ladi. Necha yashar bu? Mana, mana, mana. Necha yashar bu? 9 oylik. 9 oylik. Qochirishga bo'lar ekan mana. Mana taka mana. Kichkina bo'lsa ham aktiv. Aziz do'stlar, kimga kerak bo'lsa mana. Qochirishga arendaga ham berishadi. Ichida 80 ta ulog'i bor. Aziz do'stlar, manzil Samarqandda, bemalol telefon qilib murojaat qilishlaringiz mumkin. Ekranda telefon raqamlari yozib qoldiriladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunday echkilar bor mana.